Assalomu alaykum YouTube obunachilari, sizlar bilan Islom fon blogs kanali. Agar kanalga yangi bo'lsangiz, podpiska, qo'ng'iroqcha va like tugmasini bosib qo'yasiz do'stlar. Bugun va'da qilganimdek, kickboxer shu Muxammadali Toshturgunov bilan intervyu suhbat bo'ladi aziz do'stlar. Savollarga hammalariga javob beradilar. Assalomu alaykum Muxammadali aka. Assalomu alaykum. Hammaga eshitayotganlarga hammaga salom. Bugun savollarga tayyormisiz? Har xil savollar bo'ladi. Endi hammani savolini harakat qilamiz endi javob berishga. Unda savollarni o'qib eshittiraveray. Ko'p cho'zib o'tirmaymiz. Shunday savol kelib tushganki, bugungi kungacha bosib o'tgan yo'llaringiz ko'nglingiz to'ladimi degan savol. Birinchi savol endi oddiyroqdan boshlaymiz, chunki hammaning savoli. Yo, bosib o'tgan yo'llaringiz hayotdami? Shunaqa. Shu hayotda umuman o'zi ko'nglingiz to'ladimi bugungi kungacha bosib o'tgan yo'llaringizdan? Tak, to'g'risi men o'zim bilmayman endi hech qilayotgan ishlarimdan ko'nglim to'lmagan. Endi nima deydi, hozir tak ko'p xatolar, ko'p kamchiliklar bo'lgan. Misol uchun kerak bo'lsa shu o'qish sohasida ham men o'zim odam aytardim, bola mana bunaqa narsalarni o'rganish kerak, mana bularni qilish kerak. O'qigan, til o'rgangan. Bu misolda, til o'rganish kerak. Ertaga chet elga borasan, baribir musobaqalarga chiqasan, sportchisan deganlarida qonunlarni o'rgan, ko'p narsalarni endi o'zlari maslahat beradi, qaysidirini olganmiz, qaysidirini qilmaganmiz. Misol uchun hozir mana o'zimni ko'nglim to'lmaydi mana o'zimni, misol uchun shu paytgacha qilgan ishlarimdan xatolarim bor, boshqasi bor, afsuslanaman, ko'nglim to'lmaydi. Lekin hozir mana o'zimni shu endi nima deydi, tabib emas, boshini o'tgan tabib deydiku, to'g'rimi? O'zim shogirdlarim bor, misol uchun uchinchiliklarim, o'zimni ukalarimga endi nima deydi, qo'ldan kelgancha o'sha hayot davomida shu qoqilganlar yo noto'g'ri qilgan ishlarimdek qarayman, bilaman, baribir maslahat, nasihat berib o'zim qilgan shu xatolarni shogirdlarim yoki yaqinlarim qilmasin deb to'g'risi maslahatlar beraman. Lekin judayam ko'p xatolar qilganman, misol uchun qanaqadir joyda dangasalik qilganman, qanaqadir joyda nima deydi, o'zimga yoqmaydigan yolg'on aralashtirib nima deydi, ko'nglim to'lmaydi demoqchimanda. Da, tushunarli. Rahmat savolingiz uchun. Bu yomon bitta akamiz bor, muxlisiz. Hozir intervyuni oxirroqda aytaman kimligini. Qani shunday savol berganlarki, shu kungacha nima armon bo'ldi-yu, nima orzu bo'lib kelmadi? O'zim ham deya hayron bo'ldimda shu savolni o'qib. Nima armon bo'lib bo'ldi-yu, nima orzu bo'lib kelmadi? Orzu bo'lib kelmadi, men tushunmadim shu joyiga. Orzu qilgan narsangiz bo'lmadi demoqchida. Orzularingiz amalga oshmadi demoqchi. Tak. To'g'risi, armonim eslamayman, ochig'ini aytaman. Armon eslamaysiz. Endi nima deydi, shukr qilib yashab kelaman, shu paytga sabr qilib, shukr qilib yashayapmiz. Allohga shukr, nima deydi, tinchlikda, xotirjamlikda oila, farzand, bola chaqa, aka uka, opa singil hammasi yonimda. To'rimchalim sog', birinchi navbat kasal emasmiz, tinchlikda, xotirjamlikda qornimiz to'q yashayapmiz, hech qanaqa armonim yo'q. Bitta koreyalik do'stimiz bor edi, juda ham sizni muxlisingizga juda ham ko'p savollar berganda bu yerda. Keyin savolim davomida o'sha savolingiz davomida javob berib ketsinlar deganlarki, aziz estetman, sizni anchadan beri kuzatar ekanlar. Siz bizga Instagram ijtimoiy tarmog'idan yozgan ekan, javob bermagan ekansiz. Aytishlaricha endida javob bera olmay qolgan bo'lishi mumkin. Bir xil men to'g'risi juda ham ko'p xatlar keladi. Qaysi birindir o'qib olaman. Qaysi birindir o'qib olmayman. Men uzr so'rayman. Endi qo'ldan kelgancha harakat qilaman shu. Shunday niyatlari bor ekanki, o'sha koreyalik do'stimizni ismlari hozir aytaman. Efir anaqadan keyin kadr ortida. Shunda do'stimiz borgan, aziz estet bilan siz ikkalinglar shu kino olmoqchi ekanlar, shu kinoga ikkalinglarni taklif qilmoqchi ekanlar. O'shanga nima deysiz? Xo'p deysizmi, yo'q deysizmi? Nomerlarni so'rayaptida mendan, beraymi nomeringlarni yoki yo'qmi? Koreyadan kelib kino olish niyatlari bor ekan. Orzularimi endi bilmayman. Agar rostakamlik yaxshi kino olmoqchi bo'lsalar, jonda nima deydi, takliflarni qabul qilamiz, lekin baribir o'sha kinoni g'oyasini, ideyasini bilish kerak baribir qanaqadir. Hozir endi to'g'risini aytaman, hozir kinolar chiqib ketib qolyapti. Men o'zim ko'p kinolarni ko'rmayman, yoqmadimi ko'rmayman. Kino olgandan keyin nima deydi, insonni qalbida joy oladigan
Kerak bo'lsa shu sport sohasidanmi? Lyubitelskiy bo'lsa-chi o'sha kino. Shu berasmi yo'q? Endi endi lyubitelskiy. Misol uchun mana 10 bank oladigan bo'lsak, 10 bank bor, ko'rgansizlar. 10 bank lyubitelskiy olgan. Hech qanaqa o'tda katta byudjet ketmagan. Yoki bo'lmasa anu katta operatorlar kuchli aktyorlar ishlamagan. Endi hozir prosta mehnat konkret rostakamlik mehnat qilgan, bolalar ishlagan. O'tda men o'qib chiqdim, unaqa katta mablag' ham ketmagan. Prosta o'zlari uchun lyubitelskiy olishgan. Lekin mana hozir o'sha 10 bank orqasida shu bolani butun dunyo tanadi. Shu 10 bank orqasidan hamma taybaga so'rib ketdi sport zallarda ham. Tushunarli. O'shaning uchun nima deydi? Gap lyubitelskiy kerak bo'lsa, oddiy arzimagan mablag' bilan butun dunyo ko'radigan kino olish mumkin. Kerak bo'lsa. U kliplarni ham misol qiladigan bo'lsa, 5 ming, 10 ming dollarga olinadigan kliplar bor. Arzimagan o'zlari kamerada olgan kliplar ham bor-ku mana misol uchun. Xit darajasiga. Xit darajasiga chiqib ketib qoldi. Prosmotrlari kerak bo'lsa. Yordam bergan bo'lardingiz shu do'stimizga kino. Albatta yordam bergan bo'lardim. Jon deb yordam berardim. O'sha sizni va aziz estet nomerlarini berib qo'yaman, aloqaga chiqadilar. Qo'ldan kelgancha yordam beraman. Yordam ber, obязательно yordam beramiz. Shunday savol berganlarki, siz xafa qilgan va siz xafa. Siz xafa qilganlar va sizni xafa qilgan insonlar hozir ko'rib turgan bo'lishi mumkin. Shu ko'rib turgan insonlarga nima degan bo'lardingiz debdilar. Endi men xafa, men endi iloji boricha o'zi inson kechirimli bo'lish kerak. Men xafa qilgan insonlarda men noto'g'rimanmi? Men har doim o'zimni so'raganman. Agar so'ralmasdan qolgan bo'lsam, hammangizdan uzr so'rayman. Chunki insonni dilini og'ritish yaxshi emas. Men lekin o'zim bilmayman, xafa bo'lganim esa olmayman to'g'risi. Kechirib yuborishga harakat qilganman. Urushib qolgan bo'lsam ham ertasi kuni yaxshi gaplashib, so'rashib, aka-uka bo'lib ketaverganmiz to'g'risi. O'zingizni namunali farzand deb bilasizmi? Ya o'ylantiradigan savol bo'ldi. Endi to'g'risi bilmadim. Men bu savolga men nima endi nima deydi? Allohga shukr, men ota-onamizni shu chizgan chiziqlardan chiqmaganmiz. Ota-onangiz qarshilik bildirmaganmi shu mana shu sport turini tanlashingizga? Nega men aytyapman, men tug'ilmasimdan oldin niyat qilgan ekanlar, adam. Yo'q. Men buni ko'p joyda aytganman buni. Sportsmen bo'ladi o'g'lim, boksyor bo'ladi deb niyat qilganlar. Shu tug'ilganimdan tak уже qadam tashlashimni boshlayotganimdan shu shpagatlarimni ochib, shu sekin-sekin shu shug'ullantirishgan. Menga yetib berishadi. Lekin men eslayman, aqlim tanigandan biri o'sha o'zlari yoki men amakim borlar. Birinchi ustozim. Menga juda ham qattiq qo'l bo'lganlar, o'sha amakim yoki bo'lmasa o'sha amakim yoki bo'lmasa odam o'zlari borib, o'sha sport zalda o'tirib, gaplashib, hamma narsani kontrol qilganlar o'zlari. Amakim ham odam. Lekin shu yaxshi niyat yarim davlat bekorga etilmagan, yaxshi niyat qilganlar uchun ham endi shunga o'zlari ham yoshida men o'zimda xohishlar bo'lmagan. Qanaqadir joyda majburlashgan, urushgan, men xafa bo'lganman, jahlim chiqqan. Jahlim chiqqan to'g'risi. Lekin hozir men rahmat deyman. Shu amakimga ham qattiq qo'l bo'lganlar azi. Kelajakda kimlar bilan jang qilish niyatingiz bor? Endi hozir men to'g'risini aytsam, bilmayman hozir. Endi rostakamlik katta shu organizatsiyalar bilan ishlash uchun baribir endi qanaqadir to'g'risini ochib aytaman, kanal bo'lish kerak shu. Yo tanish bo'lish kerak yoki bo'lmasa shu katta mablag'. Endi bitta bo'yiga tayinlanish uchun ham hozir hamma narsani yig'ishtirib qo'yish kerak, to'g'risi. Ras o'sha kungacha seriozni bo'yiga chiqmoqchi bo'lgan odam, u kamida bir 2 oy, 3 oy hamma narsani yig'ishtirib qo'yib, ikkinchi darajali qilib qo'yib turib, faqat o'sha bitta shu jangga maqsad qilib qo'ymasa, u nima deydi? O'sha ko'zlagan natijasiga erishish qiyinroq bo'ladi-da. Bu savolni o'qib eshitirsam, endi bilmas sizga yoqadimi, yoqmaydimi? Menimcha bu do'stlar orasida ham ko'p bu savol berilgan shey, Konor Makgregor haqida to'g'rimi? Konor bilan jang qilgan edingiz. Ko'pchilik shu Konor bilan jang qilmoqchi bo'lgan ekansiz Konor bilan. Shunaqa vizit tashlagan ekansiz. Lekin ko'pchilik bu savol o'sha gapirgan gapingiz ustidan kulib tashladi. Negativ fikrlar bo'ldi. Juda ham ko'pchilik kimdir yaxshi qabul qildi. O'sha negativchilarga nima degan bo'lardingiz? Shunaqa yomon ma'noda fikrlaydigan insonlarga. Sizdan qo'pol qilib aytganda izvatsiya ham qilib tashlashdi. Endi misol uchun bor-ku, men o'sha
yomon fikr bildirgan odamlar tak nima desa bo'ladi. Endi bir rostakamlik, tarbiyali bir misol uchun bitta hamda kulgili narsa men o'zim ko'rib qolsam ham bilmayman, o'zim uchun kulib qo'yishim mumkin. O'sha prikoli bormi, boshqasi bormi, har xil qirilliq chiqishyapti-yu. Lekin men yo nimadir yozib, yo so'kib, yo boshqa narsa, misol uchun hozir qiz bolan qiliqlarini ham qilib chiqishyapti bola. Insof bersin to'g'risi. O'shalarga. Men ularga ishni demayman, men ular Xudoning o'zi insof bersin hammasiga. Kulish bu kulish o'zi yaxshi emas, misol uchun. Bir rostakamlik shu vatanda yashayaptimi, men shu niyat qilganmanmi, amin deb qo'ysin, bo'ldi. Agar rostakamlik bu hamma narsa Allohdan-da. Tan bo'lib qolganda shu, misol uchun. Bo'lib qolganda shu o'shalar. Nima deb yozardi? Rostakamlik agar bo'y bo'lib qolganda, bilib bo'lmaydi bu mo'jiza. Men prosta men endi ustimdan kulgani uchun men rostakamga harakat qildim, balki yetib qolar. Shunaqa kesalik bolalar, yuzmus kelib qolsa urarmidiz ular? Endi to'g'risi almazga o'xshagan. Endi urib, tepib, yo boshqa qilib u mani haqqim yo'q uni misol uchun. To'g'ri, bir og'iz gapirib qo'yish yoki qanaqadir nasihat qilib qo'yishim mumkin. Fikr bildirib qo'yasiz. Da, lekin u birovni urib, tepib yo majburlab bir narsa qilib bo'lmaydi hozirgi paytda. Shunday savol kelganki, Konor Makregel bilan jang qilaman degan gapingizga daje Nyu-Yorkda, Nyu-York kanallarida ham chiqqan ekan. Shunaqa deyishyapti. Shu men endi o'zimni okalarim telefon qildi. Shu yerdagi okalarim ham telefon qilishdi. Endi u yerda ukalari bor ekan. Telefon qilishgan, Muxammadali shunaqa qo'shiq aytibdi. Qayerdan bildingiz? Shu novostilarni ko'rsatibdi. Men endi o'zim bu narsani ko'rganim yo'q. Novostilarni ko'rsatibdi. Ko'pchilik menga u yerdan yozishdi, endi boshqa qilishdi. Endi balki yetib borgan. Xursand bo'lsa lekin, chunki o'zbek o'g'loni Nyu-York kanalida chiqib tursa. Endi to'g'risi men buni hazil yoki nimadir, nima deydi anu? Hazil yoki o'zimga qanaqadir o'sha show biznesda ozgina bu plus orttirish uchun qilganim yo'q, rostakamlik qildim men. Agar yetib borganda urushaman deganda urushardim taylan. Hazil emas, seriyoz gapirdim men. Lekin fakt video yo'q, lekin Nyu-York kanalida chiqqanligi haqida. Men endi iltimos qildim, bilmadim, lekin rostakamlik ularni o'zi telefon qilib, men o'zim bilan qilishdi. Men o'zim yaqin okalarim bor, ha. O'shalarga telefon qilib yetishdi, shunaqa u endi u yerda klip o'zi ketmagan, u treylerini chiqargandim. Bo'ydan o'sha treyleri ketgan u yerda. Muhammadali shunaqa shunaqa. O'zbekistonlik yigit Konor Makgregorga vizov tashlayapti degan novostida xabarlarida shu tarqagan. Men xursand bo'ldim, hozir shu gapni eshitib, gap bo'lishi mumkin emas. Nima deb o'ylaysiz, Konor Makgregorga yetib borganmikan shu vizov? Endi bilmadim. Menimcha yetib borgan-a? Balki yetib borgandir. Yetib borganda bilmadim. Yetib borgan faqat u. Balki. Hozircha shu nima uchun Konor bilan, Habib bilan emas, aynan Konor bilan. Endi hamma har xil savol. Men endi tak o'zi bu narsani chiqib ketishiga birinchi shu Bunyodkorda bo'y bo'ldi, Asian Fight bo'ldi-ku Bunyodkorda. O'sha yerda men jangdan keyin mana shu My Five'ga intervyuga chaqirishdi. Ko'rsatuvga chaqirishdi. Ko'rsatuv nomi esimda yo'q edi. Qizmidi? Sportmidi? Ha, Hilola Umuradiyev. Bo'ldi, bo'ldi. Anunda olgansizlar menimcha uni, nima edi? Parkda. Parkda. Hozir aytaman park ismini nima edi. Eko parkda olgansizlar, adashmasam. Eko park yo Boburda, esimda yo'q to'g'risi. O'sha yerda u savol berdi, har xil savollar beryapti endi, qiziqarli savollar beryapti. Menga o'sha aytgani uchun men unga o'ylanmasdan turib prenumeraga ketdim to'g'risi. O'sha video tarqalib ketgandan keyin u qizdan jahlingiz chiqmadimi? Yo'q, uni Hilolani o'zi ham yozdi, mendan xafa bo'lmang, boshqa qilmang deb yozdi. Endi men misol uchun konkretni faktim bo'lmagandan keyin men hech kimdan xafa bo'lib, hech kimni ayblamayman. O'zi xafa bo'lishim, xafa bo'lganim esa o'yimga kimdandir to'g'risi. Jahlim chiqqan bo'lishi mumkin. Endi dushmanlar ham bor, do'stlar ham bor. Endi bu savolni to'g'ri qabul qilasiz degan umiddaman. Nima uchun aziz estetman ko'p birga yurasiz? Yo'nalishingizlar har xil ku degan savol ham borda. Endi to'g'ri, bu sport o'z yo'liga. Aziz estetmani yaqin o'rtog'im oldindan. Biz juda ham yaqinmiz. Bu sport sohasini yig'ishtirib qo'yadigan bo'lsak, boshqa meni eng yaqin sportchilarning ichida meni eng yaqin o'rtog'im. Misol uchun maslahatdoshim kerak bo'lsa любой payt nima deydi yonimda. Yaxshi kun, yomon kun, u aziz shunaqa bo'ladi o'zi. Birovni kuchiga yo boyligiga yo nimasidirga qaramaydi. Hammaga bir xil muomala qiladigan bo'ladi. Gap bo'lishi mumkin emas. Aziz, siz nima deb o'ylaysiz? Intervyu taklif qilsa kelarmikan-da?
keladi. Zo'r maqtayapsizmi? Yo'q, u maqtmoq haqiqatda aytaman men, to'g'risi. Men hamma haligacha men karamaj mashkulnida ham har kuni trenirovka qo'yamiz bir. Qarang. U menga o'zini sohasini o'rgatadi. Misol uchun, qanaqadir joyda menga shu kerak narsalarni beradi. Men o'zim misol uchun azga oyoq qo'lda ishlash o'rgatdim. Qiziquvchan bo'ladi, hamma narsaga qiziqadigan bo'ladi, to'g'risi. Endi aziz o'zi hamda juda ham ko'p sport turlari bilan shug'ullangan, lekin aziz qiziquvchan bola. Qarang, Muxammadali aka shunaqa yozganda, nima uchun aziz estetdan ko'p yurasiz degan, yaqin mojaro bo'lib ketgan, bitta joyda o'qib qoldim. Aziz estet kichkinaligida bozorda disk sotgan ekan, shu rostmi? Endi do'stingizni bari bilasiz. Aziz estet ne to'lga disk sotgan, sapojnilik qilgan. Arava sudragan. Mehnat qilib, o'zini mehnati bilan shu darajaga yetishgan bola bu bola. Faqat o'zining mehnati, boshqa hech kim orqasidan chiqib. Yo'q, o'zini ko'tarilgan. To'g'ri, hamma narsa bu o'zi hamma narsa Alloh beradi, Alloh tomonidan beriladi bu hamma narsa. Lekin o'sha mehnatingga yarasha beradi inson. Alloh taolo insonga. Orada bir qizlarni ham savolni berib o'tib ketaylik. Endi qizlardan naq savol chiqadi, o'g'il boladan naq savol chiqish qiyin menimcha. Do'stlari hech sotib ketganmi shu kungacha? Nega savolam yana mayli ko'nus qolmasin deb savol beraman. Do'stlarmi? Yo'q, do'stlarim sotib ketmagan. To'g'ri endi ana. Qo'pol qilib aytganda parot qilib ketgan deyiladi-ku. Parot qilgan. Sotib ketmagan. To'g'ri endi men o'zim ham kimgadir qaydir joyda qo'pol qilib aytganda parot qilgandirman, yo noto'g'ri gapirib qo'ygandirman, yo nima deydi, xafa qilgandirman, misol uchun. Endi bitta narsa bor-ku, sen do'stingni kimligini aytma, men seni kimligini aytaman deydi-ku. Shu payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bir aytgan ekanlar, yaxshi do'st bilan yomon do'st o'xshatish mumkin. Misol uchun mushuk sotuvchi bilan o'tin puluvchiga o'xshatish mumkin degan ekanlar. Mushuk sotuvchi yo senga sovg'a qiladi, yoki san sotib olasan, yoki bo'lmasa o'sha shirin hididan lazzatlanasan degan ekanlar. Yomonsu yomon do'st o'tin puluvchiga, o'ti yoquvchiga o'xshatgan ekanlar. Oldida tursang yo kiyiming kuyib qolishi mumkin, yoki bo'lmasa o'sha sassiq hididan zararlanasan degan ekanlar. O'shaning uchun kimni oldida yursangiz baribir insonda o'zi shunaqa narsa bo'ladi-yu, baribir misol uchun sportchi bilan o'tiradigan bo'lsangiz, tema faqat sport bo'ladi. Shunaqa. Yoki kim bilan o'tirsangiz shu o'sha temaga tortib ketib qoladi-da. Hozir ham biz bloger mana shunday masala bo'yicha gaplashib o'tirdik Ferdon. Xuddi shunaqa to'g'ri gapiros. Ko'pchilik so'ragan Muxammadali shogird olasizmi? Shogird olsangiz qayerda, o'sha manzilingizni bizga bering. Sizga havas qilib o'g'limni ismini Muxammadali qo'yganman, lekin shogird olsangiz qanday bog'lansa bo'ladi sizga debdilar. Manzallarimda shogirdlarim juda ham ko'p. Men hozir 10 yildan beri 2010 yildan beri trenerlik qilib kelaman. Hozir bilmayman endi. Juda ham ko'p. Qanday sizga bog'lansa bo'ladi? Shogird telefonni berishim mumkin yoki bo'lmasa Instagram, Telegram. Aziz do'stlar, o'sha opisaniyada Instagram ssilkalarini qoldiraman. Instagramdan yozsa javob qaytarasiz, to'g'rimi? Ha, albatta. Xudo qo'ldan kelgancha baribir bugun qaytarmasam bir haftadan keyin qaytarishim mumkin. Baribir sekin vaqtim bo'lganda ko'rib chiqaman, to'g'ri. Bo'ldi, o'zimga. Bir xilla bor-da, endi salom, qalay bratan deb yozadi-da. Men misol uchun o'zim bilan teng yo uni yoshini bilmasam ham, bu odamga assalomu alaykum deb yozaman. Misol uchun hurmat, bu endi assalomu alaykum degani sizga sog'liq tilayman degani. Bu qalay bratan degani buni bilmayman, nima ma'nosini-da. Qanaqa ma'noda, qanaqa niyatda gapirayotganini bilmayman. Ha, aziz bo'lsa javob bo'lsa o'zimga yozasizda nomerlarini beraman. Ko'cha janglarida pulga ishtirok etasizmi? Faqat to'g'risini ayting. Men eshitganman, pulga ishtirok etgansiz deb yozibdilar. Umuman eshitmagan. Umuman ko'chada unaqa noqonuniy janglarda men qatnashmaganman. Keyin to'g'ri endi musobaqalarda, misol uchun, har xil sport turlarida ishlagan, urushganman misol uchun. Hammasidan urushib chiqqanman. Kickboxing, karate, MMA, universalniy bo'y, hammasidan urushganman. Ko'cha jangida ishtirok etganman. Ko'cha jangida men umuman ishtirok etmaganman. To'g'risi. Ha, shuning bir pasda eshitishibdiki, ana eshigingiz tagida 3ta bola hojat chiqargan bolalarning masalasi nima bo'ldi? Uni ham bir boshdan tushuntirib o'tib keting. Deyishibdiki, hojatdan chiqargan. Xo'p, aytib aytganda, o'sha imoda gaplashib turganingizda hojatdan chiqarib siyib turgan bolalar. Endi-da, endi. Misol uchun, agar
Endi u tarbiyasizlikka kiradi-da endi misol uchun. Ko'p kunduzi, hozir hamma yoqlarimiz mana ko'ryapsizlar-ku, yorug', kechqurun yursa ham kunduz yurgandek bo'ladi-da inson. Mahallamda turibman o'zim misol uchun. Hamma dom, hozir odamlar menimcha 12 birgacha uxlamaydi hammasi internet yo boshqa narsa qilib o'tiradi. Endi tushib, men ularga tushib birdaniga hojat chiqib kelsa, men endi o'zim ham so'radim biroq, so'radim, "Meni nima qilasan sen?" Endi men qistadi, короче. Endi men uni oddiy qilib aytaman, boshqacharoq qilib aytdi. Oldimga kelishdi endi uchalasi baribir. Masxolda, masxolda, misol uchun. Masalan, men ham agar yomonligiga olganimda uni misol uchun bitta militsiyaga yo kimga telefon berib yuborish mumkin, lekin unaqa odatim yo'q, tushirishga, tushuntirishga harakat qilganman har doim. Tak. И ularga tushuntirib olmaman mana, ey, mayaqiri, nima qilsan san, mana mahallam. Misol uchun oldingi paytlarda mahallada birov kelib begona kelib bir lishni harakat qila olmaganda, hamma anu qattiq qo'l bo'lgan begonani sirasi payqashgan oldingida. Misol uchun o'shaning uchun begonani mahallasiga begona kirib to'polon ham shizza qila olmagan. Birovga tushuntirib olmaman, ey, nima qilsan, oka. Nima qistadi deydi boshqa. Endi men oddiy qilib aytyapman to'g'risi hammasini. E, aytavering, bemalol ochiqchasiga gapiraveringiz. Chiroyli tushuntiryapman, men ularga aytyapman, uka, qo'ylaring, men misol uchun yosh bo'lasizlar mendan, bir menimcha 10 yosh kishini bo'lsalaring kerak. Qatsam. Men endi 40 qarab ketyapman, 35 yigirdim. Sizlar bilan ishlab urushga yo'laman. Qo'yinglar, urushmanglar, men tushuntirdim endi, har taraflama tushuntirdim. Men musulmonsan deyapman. Sani mahallangga birov kelib siysa yo hojat qilsa yo baqir chaqir qilsa indamay qarab turasanmi? O'zini vatanida. Ha. Конечно, bu mani vatanim bu, mani mahallam. Qanaqasiga kelib birov bespredel qilsa, urushib ketsa yo boshqa qilib ketsa, o'tdi mani farzandlarim o'ynaydi, misol uchun okam bor, ukam bor. Misol uchun ayolim yuradi ko'chada, qo'ni qo'shni bor. Biz unga mas'ulmiz. Kerak bo'lsa o'sha tinchligiga yo bo'lmasa o'sha mahallaga erkak kishi bo'lgandan keyin baribir biz himoyachimiz, bizning vatanimiz. Bu bizning kichkinagina vatanimiz bu, mahallamiz. Hozir buni endi tushuntirdim, boshqa qildim. To'g'risi hech qanaqasiga tushunmadi. Endi menga tekib turib oldi bittasi, peshanasi peshanamda turibdi. Nima qilaman endi? Qochib ketishim kerak edi yo bo'lmasa keyin shu yani bitta chapa turib oldim to'g'risi. Keyin nima bo'ldi? Ha, ikkitasi qochdi. Endi baribir unga tushuntirdim keyin o'ziga. Endi do'stim sotib ketdi-da shunda shu yerda. Endi sotib bilmayman, qochib ketdi. Lekin anu bolalar men ularni oldi kichkinaman, baqot bolalar. To'g'risi. Yet, o'rtog'ini tashlab ketdi. Keyin shu masala nima bo'ldi? Urmadizmi qolganlarini top? Yo'q, endi to'g'risi aytaman-ku. Endi baribir birovni qattiq urishga inson siz tanidimi? Balkim taniganimdir. Tanayapti, prikol qilyapti. Telefonini olib, rasmga tushaylik, keyin gaplashamiz deydi. Izlatib qo'yibdi. Men bilmayman, ha. Har qanaqasiga tushuntirib ko'rdim. Yaxshi, kelin mamlakasiga so'rashdi, salani. Kallasi ishlayotgan ekan, "Oka" deydi, "Kayf qilib kelganmiz, dam olib kelganmiz" deydi. Shunaqa bo'lib qoldi deydi. Endi primo odam o'tyapti, kichkina yo'laychi. Yanaqa kimdir bolasini kalasiga telib o'tyapti. G'alati bo'ldi. Salimdiroq odam bo'lsa yo bitta yarimta ani bolacha bo'lsa yo bir tefvorsa urib yorsa, misol uchun kayblaydi. Ertaga kim javob beradi bunga? Misol uchun. To'g'ri. Lekin to'g'risini aytaman, ustimdan ani zayova qilishdi. Yozishdimi ustimdan? Voy, nima bo'ldi bu masala? Endi ko'p katta bolalar 3 ta bo'lib turib yozishdi, uyalmasdi. Misol uchun uchastkovoylar ham misol uchun ahmoq insonlar qo'yilmaydi-ku, ular ham misol o'qigan shu sohada ishlagan o'zi ham bilib turibdi, misol chiroyli gaplashdi, men o'zim bilan ham chaqirib gaplashdik, kalamiz gaplashdik, misol uchun so'rab surishtirdi, nima bo'lganini, nima qo'yganini so'rab surishtirdi. Endi u bolalarni o'zi ham tan oldi, misol uchun kayibligini, boshqasiligini o'sha ayb qilib qo'yganini tan oldi. O'zim hal bo'ldi o'sha yerda. Normal bo'ldi, kelishib oldik u bilan. Demak, tushunarli, bu tema yopilgani. Da, yopilib ketdi, yaxshi. Mayli, ularni ham bo'lib turadi bunaqasi ham. Mayli. Unaqa ko'p bo'ladi sizda menimcha. Balki o'sha orqali o'sha bolalar shu boshqacha ichki chakishini tashlab yuborar, shu qilgan aybi orqali, xatosi orqali balki. Ikkinchi bu narsani qaytarmaymandir. To'g'ri. Endi siz ham to'g'ri anaqa qilgansiz. Endi bu yerda so'rashgan, endi men misol uchun endi men ham qiziqaman bu narsaga. Liboy odam qiziqsa kerak. Oylik daromadingiz qancha va nechta shogird, har bir shogirdingizdan qancha pul olasiz? Men oylik daromadim hisoblayman, endi har oy har xil, men misol uchun
Endi men qancha olishimni ham yetmayman men to'g'risi. Men shogirdlarim ichida texnik keladiganlar ham ko'p. Qiynalgan oilani bolalari ham ko'p misol uchun. Qiziqsa bo'lmasa sizga. Da, конечно, talantli bolalar bor misol kelib bir xillar aytadi, ustoz, shunaqa endi qatnashmayman deyapti bir kun shogirdimga. Bu zo'r shogirdman. Chempion bola. Nimaga aytsam shunaqa o'zini qiynalyapman. Bo'ldi, endi xazlashib yetib qo'ydim, bo'ldi, hech kim bilmasin deb senga tekindim. To'g'risida, hech kim bilmasin senga tekindim. Chempion shogirdlarim ko'p, misol uchun. Tekinga shug'ullanadigani bor, puliga shug'ullanadigani bor, buni ochiq aytish kerak. Men to'g'ri daromadim hisoblamaganman, to'g'risi. Da, tushunarli. Bularni o'qidim ko'chada. Tak, xeytirlarga fikringiz qanaqa? Negativ fikrlaydigan insonlarga, negativ yozadigan, xeytirlarga o'zingizni bir gaplaringizni aytib o'tib keting. So'kinasizmi? Farqi yo'q bu kanalda. To'g'risini aytaman. Men bunaqa odamlarga ahamiyat qilmaydigan bo'lib qolganman. So'kib yozadi, boshqa qiladi, sizni yo o'chirib tashlayman. Chorni spiskka tiqib qo'yaman, aytaman bir anov. Normalni bir tarbiyali inson, bir ota-onasi rostakamli tarbiya bergan bo'lsa, o'sha inson birovga shu shaniga tegadigan gaplarni gapirmaydi. Endi fikringizni bildirib o'tib ketingda, jahlingiz. Endi bu nepravilniy narsa misol uchun. Men endi bir ikkitasi bilan so'kishdim ham, aytishdim ham, telefon nomerlarimni berdim, o'sha bir joydaman deydi. Короче, o'sha joydagi bolalarga ham aytdim. Endi jahl chiqib bir xil shunaqa bo'lib qoladi inson ya. Endi to'g'ri so'kishlarni so'kishlarga ham odam nima deydi, ahamiyat qilmaydigan bo'lib qolar ekan. Endi ana shaniga tegadigan gaplarni gapirib qo'ygandan keyin o'sha odamni jahli chiqadi-da, to'g'risi. Shaxsiyatga ayniqsa ota-onani so'kadigan bo'lsa. Endi ota-onani so'ksa, endi bu narsa kechirilmaydi, misol uchun. Agar menimcha любой odam bu ota-onani so'ksa, u bekor qarab turmasa kerak. Da. To'g'risi. Kim so'raydigan bo'lsa ham, misol uchun, u ota-ona bu neprovilniy narsa, ota-onadan so'kish. Menga to'liq ota-onadan so'kish, balki bu so'kish o'zi noto'g'ri narsa, to'g'ri? Inson jahl qilib qanaqadir o'rtoqlari bilan yoki kimi bilandir aytishib yo so'kishib ketishi mumkin ertasi kuni yo kelishib oladi yo misol uchun uzrini so'raydi. Lekin bu tanimagan odamni o'zini so'kish yoki shaniga tegadigan gaplar gapirish u kim bo'lishidan qat'iy nazarda, to'g'risi. Xudo inson bersa ertaga kim bo'lib ketishini hech kim bilmaydi. Tushunasizmi? Ana balki inson berib to'g'ri yo'lga kirib ketar. Ertaga Alloh xolasa sekund adashtirib qo'yadi. Xohlasa sekundda soniyada shu to'g'ri yo'lga boshlab qo'yishi mumkin. O'shaning uchun birovni sizdan kulish hozirgi paytda ana 40 yilda emas 40 sekundda qaytib qo'yapti. Kerak bo'lsa. Allohni o'zi insof bersin, unaqa qaytarmaydi. Hammamizga insof bersin, hammamizni o'zimizga yarasha aybimiz bor. Hammamizni o'zimizga yarasha kamchiliklarimiz bor. To'g'ri. Shuning uchun birov haqida men bir nima deydi? Konkretni o'zimni bir gapim gap, to'g'ri endi. Uni ichida nima bor? Planlari nima, niyatlari qanaqa, uni men misol uchun men bilmayman. Ursangiz yozvorish mumkin. Men to'g'ri. To'g'risini aytsam, men ko'chada bekordan bekor, ko'chadan bekordan bekor o'zi eslolmayman birovni bor urib qolganim uchun. Chunki ana menga urish ham yaxshi narsa, to'g'ri narsa emas-da, chunki men sportchiman, birovlarga bir ko'plarga o'rnak bo'ladigan insonmiz. Shuning orqasidan nima topadigan. Keyin aytadi, mana deydi, sportchi bo'lib uribdi deydi. O'zidan slaviya qo'l ko'taryapti. Men shogirdlarimga shunaqa tarbiya beraman. Bu sportni salla bu noto'g'ri yo'lda foydalanmalaring deyman. Chunki bu shunaqa insonlar ham bordir balki, men eshitganman, bor. Ko'chada nomerading bo'lishing kerak. Hamma sendan qo'rqish kerak. U neprovilniy narsa. Sportsmen odam naqadar bosa bo'lish kerak, boshqalarga o'rnak bo'lish kerak. Har taraflama. Shu aytgan gapingizga shogirdlarimga shunaqa tarbiya beraman deysiz. Aynan bitta shogirdingizni efirdan keyin aytaman, shogirdingizni urishganman. Aynan siz zalingizdan chiqib kelayotgan paytda endi bunaqalar ham bo'ladi. Tirraqsi bo'ladi любой joyda. Tirraqsi. Men o'zim necha marta urishib qolsa ota-onasi ham olib keladi. Ey, men bu qaragan sani gapingga kiradi deydi bir xillari. San deydi, ani gapirsang qo'rqadi deydi, boshqa deydi. Qo'rqoq birinchi musht ko'tarar bor gapmi bu? Menga birinchi bo'lib o'sha shogirdingiz musht ko'targan, keyin kalta yegan. Men bitta narsa bor-da qarang, mana bitta narsa bor. Misol uchun, meni zalimga bir kun kelib ketganlar ham bor. Bir kun bittasi kelib o'zimga aytyapti, men deydi Muxammadalini shogirdiman deyapti-da, men o'zimga. Ko'rmagan o'zi meni. Tanimaydi. Yo'q bo'lmasa, okam deydi. Shunaqasi ham bo'ldi, men hozir seni okam chaqiraman, seni deydi.
sen bana gaplaşacak kim o gençse Muhammed kur mu kup değil mi normal mesela çünkü ben uzun mukelerim koşuda uğraşmıyordu mesela çünkü uzlara işe ailesi bağır mesela çünkü bram bram attı ano yakınlarım koşuda ben Muhammed Ali nakazma o kesme demiydi oğlum ben o zaman bizim sonra mı geçeceğim yetmiyim ben de doğrusu o zaman bunu ano bir tane de uğraşıyorken bu seyim bar başka bir koşuyum mu ki lakin koşulup uğraşalım çünkü doğru kimiydi şovurların gibi metom var çünkü terbiye veremem. Bola degan oladi omidigan omidi. Omidigonlari bo'ladi. U tanirlik bo'ladi. Tarbiyasizlari ham bor, bir xillarini ursangiz ham, so'ksangiz ham qilmaydi. Qilmaydigoni qilmaydi. Lekin baribir qancha o'zi psixologiyatski tarbiya bu baribir birinchi o'rinda turadi-da. Masalan, kelgandagi urush tepish o'rgatish kerak emas ularga. Ularga shuni to'g'rilik yo'lida, masalan, uchun yosh bolalarga ham o'rgatasiz-da. Ay, ertaga kim bo'lasan? Sen o'zi yaxshilab shug'ullansang, soldat bo'lasan. Virtuallı tuçasın, ya samurak tuçasın, jahon chempioni bo'laman deydi misol uchun. Shogirdlarimga aytaman, to'g'ri yo'lda ishla, yosh bolaga yosh bola bo'lib gapirasiz. Katta bolaga o'sha misol uchun o'sha yoshiga qarab, uni fikrlashiga qarab tushuntirishlarni olib borasiz-da. Qaysi joyda qattiq gapirasiz, qaysi joyda hazil qilasiz. Shunaqa narsa. Rahmat. Endi ota-onam haqida qancha o'zi libo'y inson ota-ona haqida qancha ko'p gapirsa, qancha maqtasa, buni hammasi kamlik qiladi. Bitta inson so'ragan ekan-ku, men endi noto'g'ri gapirib qo'ymay, yelkamdan pichib hajga borib keldim, yelkamdan pichib hajga borib keldik. Deganda payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan so'raganlarda, sutlarni bergan sutlarni oqladimmi desa, bir kunlik bergan sutini ham oqlanmadi degan ekanlar. Endi shu darajagacha yetishimizga aka-ukalarimni ham o'zimni ham shu darajaga yetishimizga ota-onamizni tarbiyasi, ota-onamizni shu ko'rsatgan yo'l-yo'riqlarini natijasi deb o'ylayman. Men misol uchun mana odam shu paytgacha hali biron bir marta urmaganlar. Biron marta urmaganlar, lekin Taylandga borsam ham bilmayman. Taylandga boraman, gaplarim yodlab borsam ham shu narsani gapira olmayman. Bilmayman, ko'zlariga tik qara olmayman, bilmayman, vajohatlari kuchlimi, bitta qaraganlarda bo'ldi, gap so'zlarimni ham esimdan chiqarib qo'yaman. Shu endi bu ota-onaga qancha maqtab, qancha ta'rif bersak kam, to'g'risi. Shu darajaga yetishimga mana ota-onamni tarbiyalari hissalari deb o'ylayman. Chunki o'zlarida bo'lmasa ham kimdandir olib o'zlarida bo'lsa ham shu borbutlarni berib, o'zlar kiymasa kiydirib, bizni o'qitib, tarbiyalab, mana oilali bolachaqali qilib, oilali qilib qo'yishdi. Eng katta o'g'lisiz. Ha, men eng katta o'g'liman. Mendan keyin ikki ukam, bitta singlim bor. Ular ham oilali, hammalari. Ota-onangizga kattakon rahmat. Bularga bilmayman, umrimiz oxirigacha shu oyoqlarini ko'p, qo'llarini xizmat qilsak ham menimcha oqlolmaymiz bergan anaqalar. Bittasi boya katta rahmat dedi sizga. Endi bilmayman nima uchun boya begolashda prima efir qotgan. Hozir ham prima efir qilamiz. Bitta muxlisingiz bor ekan, shunaqa maqtadilarki sizni o'sha Habib Nurmagomedovdan ham kerak bo'lsa kuchlari ko'p, o'zlarini bo'ylariga, jussalariga, yoshlariga nisbatan maqtab o'tib ketdilar. Shu insonga rahmatingizni aytib qo'ysangiz. Menimcha bu odam rahmat aytadi bunaqa savolga. Rahmat, endi to'g'ri, endi bu ozgina endi misol uchun har bir insonni rahmat, e'tibor uchun kattakon rahmat. To'g'ri, endi Habib Nurmagomedovdan ham deb bilan, endi Habib Nurmagomedov hozirgi paytda o'zini vaznida shu aralash jangda teng yo'q sportchi hisoblanadi. Endi misol uchun ularni shunaqasiga ham taqqoslash kerak, trenirovka qilish uravini kerak bo'lsa, o'sha vitaminizatsiyasi boshqasi ham, masalan, u farqi katta bizga. Qanisha u siz ham shunaqa sharoitingiz bo'lsa, siz ham imkoningiz bo'lsa, baribir sharoit ko'p narsa bog'liq imkoniyat. Lekin katta rahmat aga shunchalik yani bergan ta'riflariga, e'tiborlariga. Ilohim sog' bo'ling har doim. Rahmat sizga. Intervyumizni endi Bigo Life prima efir boshlaymiz. Shu yaxshi insonlar va negativ fikrlar, o'sha negativ yozadigan insonlar uchun fikrlaringizni bildirib o'tib keting va o'sha intervyumizni tugatamiz. Ne? Endi bu yaxshi bitta narsa bor-da, inson kasal bo'lib yotgan bo'lsa ham yoki qanaqadir problemada bo'lsa ham
bitta inson shu yaxshi gapirib, kerak bo'lsa kasal bo'lib yotadi-ku, o'lim to'shayotgan insonga ham kelib turib, ranglar standa bo'lib qopti, ey yaxshi bo'lib qopsiz, yaxshi bo'lasiz desa bor-ku, o'sha narsa insonga poddirjka deydimi? Ruhan poddirjka bo'ladi-da. Endi bu yomon gap bu tildan chiqqan narsani bu qaytarib bo'lmaydi. Yozgan narsa ham shu o'zini shu tilidan, shu fikridan chiqib o'tgan narsada bu har birta bu gapirayotgan gapni bu o'ylab gapirish kerak. Chunki ertaga bunga javob berishi bor. Javob bera oladimi o'sha gapiga? Hozir gapiradigan gapi bo'lsa, insonni har doim yuziga gapirish kerak. Bir xillari mana shu negativ narsalar yozadi menga Instagramdan yoki boshqa joydan. Ahamiyat qilmayman, bir xillari boya aytib o'tdimmi, chesting ketadi. Men nomerimga yozaman, telefon qil, ras ana shunchalik gapiradigan gapim bo'lsa, menga ko'zga ko'z hozir nima? Instagram o'zida ham bitta video vizifi bossam, ko'rishib gaplashadi. Sizni deydi, ko'tarib bir buna qo'yaraman, buna qo'yaraman deydi. Profiliga kamiga rasmi. Va men o'zni o'zim ham u kelibsa, men u bilan urushaman. Men urushgan bo'lsam, ofitsial musobaqalarda urushganman shu paytgacha. Ko'chaga chiqib, men kuchim ko'p deb birov bilan urushib, zo'rdan zo'r chiqadi. Chiroyidan chiroyli chiqadi, kerak bo'lsa boydan boy chiqadi. Hammasi vaqtunchalik. O'shaning uchun gapirayotgan gapingizni o'ylab gapiringlar, iltimos. Bu so'kga birinchi, sen o'zingga ishonasan, birinchi primat qilib ko'rgan, senga birov shunaqa gap gapirsa, shunaqa qilib so'kinib, chestingga tegadigan gapirsa, sen nima qilasan? O'shaning uchun o'ylaganda, birinchi o'zingga shu o'zingni so'kib ko'rdi, keyin uni so'kdi. Avval o'zingga urusha, ninani ham, pichoqni ham, keyin boshqaga. Gapim yo'q boshqa. Rahmat aziz do'stlar, Muxammadali Toshturgunov o'zini janglarini YouTube ijtimoiy tarmoqlarga joylashtirib boradilar va bu YouTube ijtimoiy tarmoqlari opisaniyada bo'ladi. Muxammadali deb turib, bunday pastga, bunday strelka qilib qo'yaman. O'sha kanalga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Video joylashtirasiz, to'g'rimi kanalingizga? Albatta. Bo'ldi, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammalarga rahmat aziz do'stlar.